Bir biri mana shu teshik ochiq. Qolgan qismi yopiq. Tushundingiz? Endi bu mana shu ochilib turgan joyigina yara bo'lmaydi. Qolgan qismi hammasi yara bo'lib Pasti bitadi. Tugun. Mana головка ni boshchani atroflari yara bo'lib bitadi. Mana endi bolani etiga bog'liq bo'ladi bular. Xo'p, mana. Zo'rmi atirlarni hidi? Ha, ana ko'rdingmi? Mana shunaqa atirlarni hidini. Ana bo'ldi. Bo'ldi ana. Sen qo'rqib yuribsan. Tamom. Bo'ldi. Zo'r. Zo'r atir. Ana. Hidi kelyaptimi? Hidi yaxshi ekan, yoqdimi? Senga ham berib yuboraymi? Yo'q. Sepib yurasan uyingda. Akalaringga beramiz. Bilol bilan Abdurahmon sepadi. Berib yuboraymi senga ham? Ha? Ikkita chaqaloqlikda kestirganmizda. Bunisi Tema, tema. ancha keyin Tema, tug'ildi deb tema, yo'q, yo'q. qo'rqoqlik qilib. Ha, Katta qilib oxiri qo'ydik ish kelib buni. Ana, ana, katta qilib qo'yishdi seni. Ularni chillasi chiqmasdan kestirib Voy, tashlaganmiz. zo'r paytda qilgan ekansizlar. Tilla.